yozilishini sizga ko'rsatib beraman. Shart operatorida shartlar quyidagicha yoziladi. Katta belgisi, kichik belgisi, katta yoki teng mana bunday ko'rinishda yoziladi. Kichik yoki teng mana bunday ko'rinishda yoziladi. Tenglik, masalan A teng bo'lsa B ga bu ishni bajar demoqchi bo'lsangiz, ikkita tenglik qo'yiladi. İkkita tenglik qo'yiladi. Teng emas, ya'ni bir-biriga teng bo'lmasa, unda u teng qo'yiladi. Shart operatorida quyidagi amallar bajariladi. Shart operatorining ichiga har doim bitta shart yoziladi xolos. Masalan, 4 kichik yoki teng x kichik yoki teng 5 bo'layotgan bo'lsa, uni siz 2 bo'lak shart qilib yozishingiz kerak. Har doim shart operatorida birinchi o'zgaruvchi yoziladi. Birinchi o'zgaruvchi A katta 4 deb yoki 5 deb yozsangiz, qiymatingiz to'g'ri bo'laveradi. A kichik 4 mana bunday ko'rinishda. Birinchi raqamni yozib qo'ysangiz ham ishlaveradi, ya'ni 4 katta yoki teng A deb yozib qo'ysangiz ham ishlaveradi. Lekin dasturchilar tomonidan aynan aniq tushunchalar berilgan, shuning uchun birinchi o'zgaruvchini har doim yozish nima bo'lganimizga qulay bo'lgan, odat bo'lgan, shuning uchun A katta yoki teng 4 deb turib yozishingiz mumkin. Ya'ni buni ikkala shart bir xil bo'ladi. A 4 katta yoki teng A bilan A kichik yoki teng 4 amali bir xil bo'ladi. Tenglik birinchida yozilmaydi. Teng yoki kichik, teng yoki katta qilib yozilmaydi. Mana buni ikki amal bir xil. Lekin mana unda yozish odat va nima tuzgan dasturlarimizda dasturchi uni ko'rib turishligi mumkin bo'laveradi. Siyovutdan foydalanamanda birinchi ismimni chiqaraman mana. Ahror degan yozuvni chiqaryapman. Endi men bitta n soni bo'lsin, shu n soni 0 dan katta bo'lsa ismim chiqsin, qolgan holatda ismim chiqmasin. Tushunilang-a? 0 dan katta son kiritsam, masalan 5, 6 bu ya'ni bütün son kiritayotgan bo'lsam, natural son kiritayotgan bo'lsam ismim chiqsin. Manfiy son kiritayotgan bo'lsam, ya'ni minus son kiritayotgan bo'lsam ismimni chiqarib bermasin. Shart operatoridan foydalanamiz. Bunda shart operatori quyidagicha yoziladi. If deb turib, mana bu yerga shart yoziladi va undan keyin uni blok qavs qo'yiladi. Else deb yozilgandan keyin blok qavs qo'yiladi. Else da hech qanday shart qo'yilmaydi. Shart operatori mana bunday qavsning ichida bo'lganligi uchun if dan keyin mana bu yerga nuqtali yerga qo'yib qo'ymaysiz. Lekin nuqtali yerga qo'yib qo'ysangiz, siz mana bu shart operatori tugatib qo'ygan bo'lasiz, uni keyingi mana bu qismlari ishlamaydi. Shuning uchun shart operatoridan keyin nuqtali vergul emas, mana bu qavsni ochishimiz kerak bo'ladi. Endi int tipida bitta n o'zgaruvchi olyapman. Shu o'zgaruvchining qiymatini kirityapman mana. Sin n. N ning qiymatini kiritdim. Endi shart beraman. Agar deyman, nim katta bo'lsa 0 dan nima qilib bersin dedim men, ismimni chiqarib bersin dedim. Cout ekranga chiqarib bersin. Ahror degan yozuvni chiqarib bersin dedim. Aks holda o'zi qolaversin dedim. Shuning uchun else ishlatilmaydi. Shart operatorining ikki xil ko'rinishi bor. Chala shartli operator va to'la shartli operator ko'rinishi bor. Siz faqatgina if ni o'zini ishlatsangiz, operatoringiz chala bo'ladi. To'liq ishlatilmagan bo'lsa, ya'ni o'zbekchasiga aytganda chala shartli operator teng yarmini ishlatdik. If else ni ishlatsak, if else ni ishlatsak, to'la shartli operator ko'rinishida ishlatamiz. Else ga hech nima yozmay turgan bo'lsangiz, uni ishlatmasangiz ham dasturingiz to'g'ri natijani beraveradi. Ishlatyapman, minus 4 kiritsam hech nima chiqmaydi. Ishlatyapman, 4 kiritsam mana ahror degan yozuvni menga nima qilib beryapti? Chiqarib beryapti. Keyingi savol bitta o'zim xayolan misol yozaman. Menga xo'sh 2 ta haqiqiy son berilgan. Deylik, 2 ta haqiqiy son berilgan. Birinchisi ikkinchisidan katta bo'lsa, birinchisi ikkinchisidan katta bo'lsa, birinchisi ikkinchisidan katta bo'lsa,
ikkalasini bir-biriga tenglik. Ya'ni birinchisi ikkinchisidan katta bo'lsa, ikkalasini bir-biriga tenglaylik. Aks holda, ya'ni ikkinchisi katta bo'lib qolayotgan bo'lsa, unda ikkala sonni o'zini o'rnini almashtirib chiqaraylik. Tushunaldingmi? 5 bilan 4 kiritsang, birinchisi ikkinchisidan katta, ikkalasi bir-biriga teng bo'lib qolsin. Aks holda kichigini oldiga o'tkazib qo'yishimiz kerak. Sonni o'rnini almashtiruvchi tayyor funksiya ham bor. Mana int tipida ab degan haqiqiy son berilgan deyodim-a? Double tipida a va b degan o'zgaruvchi olyapman-da. Bularni qiymatini kirityapman. Sen deb turib a ga qiymat beryapman, b ga qiymat beryapman. A b dan katta bo'lsa, ikkalasi bir-biriga teng bo'lib qolish kerak ekan. Aks holda, ya'ni b a dan katta bo'lib qolayotgan bo'lsa, u holatda ikkovining o'rnini nima qilishimiz kerak ekan? Almashtirib qo'yishligimiz kerak ekan. Men shunday o'zini chiqaryapman mana. C out ekranga a'ni chiqarib bersin, bo'sh joy qo'yyapman va b ning qiymatini chiqarib bersin deb yozyapman. Qarang. F9 tugmasini bosib turgan bo'lsam, 4 bilan 5 kiritsam, 4 bilan 5 chiqaveradi. Endi F9 tugmasini bosib turib, 10 bilan 45 kiritsam, shunday chiqaveradi. Chunki a imizning qiymati nimaga teng? A ning qiymati 10 ga teng, b ning qiymati nimaga teng? 45 ga teng. Endi ko'pchilik buni o'rnini almashtirmoqchi bo'lganda bunday qiladi. B ni chiqarib ber, a ni chiqarib ber. Men bu yerda dasturchi tomonidan ikkalasini mos mana natijani chiqishini almashtirmayapman. Ikkalasini mos qiymat almashish kerak-da. Ya'ni AB deganimizda AB deganimizda ikkalasi o'rni almashib ketish kerak. 12 54 desam, 54 birinchi, keyin 12 chiqish kerak. Buning uchun tayyor bitta funksiya bor, swap degan. A virgul B deb qo'ysam, A bilan B ning o'rnini almashtirib beraveradi. 12 45 desam, har qanday ikkita soningizni o'rnini almashtirib beradi. 45 12.2 desam, 12.2 45. Lib sonni yozing, swap deb yozib qo'yilgan bo'lsa, A ning qiymati mana shu joyga kelib turib B ga o'tib qoladi, B ning qiymati A ga o'tib qoladi. Bu swap funksiya bir-birini ikkita o'zgaruvchini shuni mos qiymatini almashtirib qo'yadi. Endi xuddi shuni biz o'zimiz ham yozib chiqishimiz mumkin. Bitta o'zgaruvchi olib turib qo'shimcha, mana bitta C degan o'zgaruvchi olib turib o'zimiz yozib chiqishimiz mumkin. C teng bo'lsin ikkalasini yig'indisiga deyman. A bilan B ning yig'indisini C ga olib oldim. Ya'ni menda 3 ta narsa bor mana. Sichqoncha bor, kompyuter bor, sumka bor. Ha? Kompyuterning qiymati, masalan, A ga qiymat berayotgan bo'lsam, A ning qiymati 1, B ning qiymati 2 deb turgan bo'lsam, A ning qiymatini 2, B ningkini 1 qilib qo'yishimiz kerak. Buni A bizda, buni B. Buni C degan o'zgaruvchi, ya'ni noutbugimiz A, sichqonchamiz B, sumkamiz C degan o'zgaruvchi. Ikkalasining yig'indisini olyapman-da sumkaga qo'yyapman. Ha? Buni qiymati 1 edi, uni qiymati 2 edi, buni nechi bo'ldi? Ikkovining yig'indisi 3 bo'ldi. Endi men mana noutbukka mana qiymatini o'zlashtirmoqchi bo'lsam qaysini ayiraman sumkadan? Ha? Ya'ni mana 3, mana 1, mana 2. Mana 2 degan yozuvni bek yozmoqchi bo'lsam, noutbukka yozmoqchi bo'lsam, ha? Bundan, ya'ni 3 dan 1 dayirsam bu 2 bo'lib qoladimi? Endi o'shani yozaman. C im teng bo'lsin. C im teng bo'lsin. A im teng bo'lsin. C dan ayiraman A ni deb yozaman mana. 1. Ha. Chunki A ning qiymati 2 edi, mana yetdi. A ning qiymati 2 edi. Uni ayirib turib baqa yozib qo'ydim. Endi B ning qiymatini yozaman. B ning qiymati teng bo'lsin. C dan ayiraman yana A ni. C dan yana A ning qiymatini ayirib qo'yaman. Mana. Ishlataman endi dasturni. 1 bilan B ga, A ga 1, B ga 2 berayotgan bo'lsam, uni qiymati nima bo'lyapti? 2 1 bo'lyapti. Buni alohida izoh bilan chiqaraman. C out ekranga chiqarib ber. A teng degan yozuvdi va sin A ning qiymatini kiritib ber.
B deyilgan yozuv bilan B ning qiymatini kiritib ber dedim. Onu A ni chiqarishdan oldim. Qo'shtirni ortida ichida A deyilgan yozuv chiqaraman va A ning qiymatini chiqaraman va mana bu yerga B deyilgan yozuv chiqarib, B ning qiymatini nima qilyapman? Chiqaryapman. F9, demak 2 4 kiritayotgan bo'lsam, A ning qiymati 4 bo'lib qolyapti, B ning qiymati nima bo'lib qolyapti? 2 bo'lib qolyapti. Tushunyapsizmi mohiyatiga qarang. 2 bilan 4. Notebook qiymati 2 idi. Mishkar qiymati 4 idi. 2 uni qo'shdim, bu necha bo'ldi? 6 bo'ldi. Ya'ni A o'zgaruvchimning qiymati 2, B o'zgaruvchimning qiymati 4, C o'zgaruvchimning qiymati 6 bo'ldi. Endi mana unda turgan qiymatni bunga yozishim uchun men buni A ning qiymatini ayirib tashlashim kerak. Mana undan A ning qiymatini ayirsam, bu qiymati necha bo'ldi? A ning qiymati 4 bo'ldi. Bu ham 4cha turibdi. Bu ham 4cha turibdi va uni A ga o'zlashtiryapman. Ana endi A ga o'zlashtirganimdan keyin mana bu qiymat 6 va bunda 4, bunda 4, bunda 6 qiymat bor. Yana men shu qiymatni o'chirib tashlasam, ya'ni ayirib tashlasam, mana unga qiymatni, keyingi qiymatni nima qilish mumkin? Yozish mumkin bo'ladi. Swap funksiyasining oddiy ko'rinishi. Endi xuddi shuni ikkita o'zgaruvchini o'zi bilan ham amalga oshirsak bo'ladi. İkita o'zgaruvchini o'zi bilan ham amalga oshirishimiz mumkin bo'lardi. A va B degan o'zgaruvchi bo'layotgan bo'lsa, men A ga ikkalasini yig'indisini olaman. A degan o'zgaruvchiga ikkalasini yig'indisini olaman. Endi ikkalasini yig'indisini olganimdan keyin A ham teng bo'lsin deyman, A minus B ga deyman. A ham teng bo'lsin A minus B ga deyman, B ham teng bo'lsin. Hozir ikkalasini yig'indisini bunga olsam, birinchi B B ni teng deyman. Xo'sh. B ham teng A minus B ga, A ning qiymati o'zlashtiriladi. Endi A ham teng yana A minus B ga deb yozib qo'ysam, ikkalasini mos qiymati o'zlashtirilib ketaveradi. 2 4 kiritsam 4 2 chiqaveradi. Ya'ni ikkalasini yig'indisi, A degan o'zgaruvchining yig'indisi bilan B degan o'zgaruvchining yig'indisini A ga oldim. Ha? 2 bilan 4. Mana uni qiymati 2, buni qiymati 4. 2 uni baqa olsam, bu necha bo'ldi? 6 bo'ldi. Bu necha? B ham 4. Endi B ga eski A dagi qiymatni olishim kerak. Shuning uchun B teng bo'lsin dedim. Mana teng bo'lsin. Mana A dan mana qiymatini ayirsam asl qoladi. Endi A ga qiymat yozishim kerak. A ga qiymat yozishim kerak. A ning qiymatidan buni ayirsam, bu o'zgaruvchini mos o'rnini almashtirish deb yuritiladi mana. Bunday. Swap bilan ham yozsangiz bo'ladi. Bunday qilib turib, ikkita o'zgaruvchi bilan qiymatni ham almashtirib qo'ysangiz bo'laveradi. Ana endi misolimizga qaytamiz. A B dan, ya'ni birinchi son ikkinchisidan katta bo'lsa dedik. Nima dedik? Ikkovi bir-biriga tenglansin dedik. Aks holatda, ya'ni birinchi son ikkinchisidan kichik bo'ladigan bo'lsa, ikkovini o'rnini almashtirib qo'yilsin dedim. Birinchi shart beraman, demak if A katta bo'lsa B dan, birinchi son ikkinchisidan katta bo'ladimi? Demak, ikkovi bir-biriga nima qilib qo'yilsin dedik? Tenglashtirib qo'yilsin. Ya'ni A ning qiymatini B ga o'zlashtirib qo'yotgan bo'lsam, unday holatda B teng bo'lsin A ga deb yozib qo'ysam, ikkalasi ham A ning qiymatini, ya'ni kattasini qiymatini oladi. Bu yerda e'tibor bering, shart operatorida ketma-ketlik, ya'ni nuqtali yorg'il bir dona bo'lsa, qavs qo'ymay qo'yasiz. Agar ko'p bo'layotgan bo'lsa, qavs qo'yasiz, lekin natijalaringiz to'g'ri chiqishi uchun har doim shu qavsni qo'yishni unutmang. Urgan olganingizdan keyin mana bu o'zi bitta turibdi. Buni qo'ymasak ham bo'laveradi. Qo'ysangiz ham bo'laveradi. Else aks holatda ikkovini o'rnini nima qilishimiz kerak ekan? Almashtirib qo'yishligimiz kerak ekan. Swap A virgul B deb yozib qo'ysam nima qilishim mumkin ekan? Uni o'rnini almashtirib qo'yishligim mumkin ekan. Cout ekranga chiqarib bersin A ni orasida bo'sh joyda va B ning qiymatini ekranga chiqarib bergin deytirgan bo'lsam, 4 2 kiritsam, ikkalasi ham nima bo'ladi? 4. Birinchi son ikkinchisidan
katta. Endi 2 bilan 4 kiritsam, 2 uni o'rnini nima qo'yapti? Almashtirib qo'yapti. Shart operatoridan mana shunday qilib foydalanib turib, shunday misollarda ishlab ketishlaring mumkin bo'ladi. Mana 20-si aytilyapti birinchi. X va Y haqiqiy sonlar berilgan, deyapti. Endi ko'rindimi? X va Y haqiqiy sonlar berilgan, deyapti. Agar X va Y manfiy bo'lsa, shu joygacha mana to'xtadim. Mana shu joyda to'xtadim. Birinchi, demak, biz X, Y haqiqiy sonlarni e'lon qilib turib, ular kiritib olishimiz kerak. Keyin undagi manfiy bo'lsan degan savolgacha yetib kelib olishligimiz kerak bo'lar ekan. Demak, haqiqiy son e'lon qilyapman X bilan Y. Endi ularni qiymatini kirityapman. Sin X, sin Y. Ikkalasini qiymatini kiritib oldim. Endi agar deyapti, ikkalasi manfiy bo'lsa deyapti. Ikkalasi manfiy bo'lsa degani X kichik 0 bo'lsa degani va belgisini qo'yishimiz kerak. Sizlar bilan mantiqiy ko'paytirish belgisini o'tdik-a? Mantiqiy amallarni o'tdik va belgisini qo'yishligimiz uchun 2 % belgisini qo'yishimiz kerak. Va Y ham kichik bo'lsa 0 dan. Bu degani ikkalasi, ya'ni ikkala shart bajarilganda ham bizga rost qiymat qaytarganda ishlaydi xolos. Ya'ni bittasi 0 bo'lib, ya'ni bittasi manfiy, bittasi plus bo'ladigan bo'lsa, bu shart ishlamaydi. Qarang, buni qanday tekshirish mumkin? Cout deb turib, manfi degan yozuvni prosta chiqarib qo'yibman xolos. Shartga ishlataman, qarang, dasturda. Minus 1, enter, minus 2. Kiritsam manfiy degan so'z nima qilyapti? Chiqyapti. Minus 1 u 2. Kirsam mana hech bola chiqmaydi. Ko'rdingizmi? Bittasi nima bo'lib qoldi bu yerda? Musbat bo'lib qoldi. Shuning uchun shart operatoridan hech nima chiqmaydi. Mana shunday qilib turib ishlashligingiz mumkin. Ya'ni ikkita shartni ikkalasida ham rost qiymat qaytganda ishlashlik uchun orasiga ampersanta belgisini qo'yishligimiz kerak. Ikkalasidan ham bittasi ishlaversin. Ya'ni ikkalasidan ham bittasi ishlaganda shartdan rost qiymat chiqaversin desangiz, unda mantiqiy qo'shib qo'yasiz. Bunda bittasi rost bo'lsa ishlaveradi, mana qarang. Xo'p. 2 bilan minus 4 kiritsam manfiy degan yozuv chiqaveradi. Endi qarab turing. Minus 7 bilan minus 5 kiritsam ham yozuv chiqaveradi. Endi 5 bilan 4 kiritsam hech nima chiqarmaydi. Ya'ni ikkalasi ham yolg'on bo'lganda ishlamasligi uchun nima qo'yishligimiz kerak ekan? Mantiqiy qo'shish qo'yishimiz kerak ekan. Ixtiyoriy bit, ya'ni hammasi to'liq rost bo'lganda rost qiymat qaytarish uchun mantiqiy ko'paytirishda qo'yishligimiz kerak ekan. Demak, qaytib oldik mana agar X va Y manfiy bo'lsa, ularning har birini modullari bilan almashtiring, deyapti. Ularning har birini modullari bilan almashtiring, deyapti. Demak, qavs ochaman. Qavs ochganimdan keyin endi Y'im teng bo'lsin. Nimaga? F A B S Y'ga modul bilan almashtirishim kerak-da. X'im teng bo'lsin F A B S X'ga. Nima uchun F A B S yozdim? Haqiqiy son, chunki mana bu yerda biz nimadan ishlayapmiz? Haqiqiy son bilan ishlayapmiz. Shuning uchun ularni modullari bilan almashtirib qo'ydim. Agar endi mana nimaga keldik? Agar faqat bittasi manfiy bo'lsa, ikkala sonning har biri 0,5 ga oshiring, deyapti. Agar faqat bittasi manfiy bo'lsa, ikkala sonning har birini 0,5 ga oshiring. Ya'ni bu degani 0,5 qo'shib qo'ying deganida bu. Ha? Endi ikkalasidan faqat nimasi bo'lsa, bittasi desa qanaqa belgi qo'yamiz dedim? Ha? Orasiga. Mantiqiy qo'shishni qo'yamiz dedim. Bunda ha shartni sizga tekshirib berdim-a? Buni yozsam bunaqa, mana bittasi manfiy bo'lsa dedim. Mana bu yerda o'qiyapmiz yana. Agar faqat bittasi manfiy bo'lsa, ikkala sonning har birini 0,5 ga
oshiring deyapti. Demak, ikkala son uchun yozamiz ekan. Y teng y plus 0.5 x'im x'im teng x plus 0.5 0'ni yozmasangiz ham bo'laveradi. Endi qarang. Bu ifodani yana qanday qilib qisqartirib yozish mumkin? Bir dona x va 0.5 bilan. Bu ifodani x tengdan keyin 0.5 5 qilib qo'ysam bo'ladimi? Plus teng amali bor. Buni hali sizlarga o'tganim yo'q. Ya'ni plus plus increment, minus minus decrement va tenglik amalini qo'shish, ayirish, ko'paytirish, bo'lish amallari bilan birgalikda ishlatilishi bor. Ya'ni plus teng deb turib, y ni yozmasak ham bo'laveradi. Bu degani y teng y plus 0.5 degani. 0 ni yozsangiz ham bo'laveradi, yozmasangiz ham kamtir o'zi hisoblab olaveradi. Plus har doim tenglikdan oldin keladi. Tenglikdan oldin kelsa, keyin o'rinli bo'ladi haligi ifodamiz bilan, keyin o'rinli bo'ladi. Endi keyingisi o'tyapti. Agar ikkisi ham musbat bo'lsa, nimasi deyaptikan endi? O'zgartirishsiz qoldiring deyapti. Demak, o'zi shunda tegmasak hech bola o'zgarmaydi-da. Mana, bu shart bajarilsa buni qiladi, bu shart bajarilsa buni qiladi. Endi agar ikkalasi ham hech bo'lib, hech bola emasmi? Hech nima yozmay qo'yaverasiz. Siyavut deb yozib turib, ekranga o'sha sonni o'zini chiqarib qo'yaverasiz. Demak, x chiqar y'ni chiqarib turib nuqta belgini qo'yib qo'ysangiz, u chiqaveradi. Qarang. Birinchi ikkita musbat son yozaman. 2 4 yozdim. Endi -5 bilan 4 yozaman. Ikkalasini nima qilyapti? 0.5 ga, ya'ni 0.5 ni qo'shib qo'yapti. Endi F9 bosib turib, ikkalasini ham manfiy yozaman. -2 bilan -2 yozsam, ikkovini nima qo'yapti? Moduldan chiqarib qo'yapti. Mana shunday qilib turib shart operatorini ishlatishligimiz mumkin bo'ladi. Ana endi. Int a degan o'zgaruvchi olyapman. Dasturlashda increment va decrement degan tushunchalar bor. O'zgaruvchining qiymatini birga orttirish va o'zgaruvchining qiymatini birga kamaytirish tushunchalari mavjud. Siyavut deyman. Ekranga chiqarib ber a plus plus deyman. Bu increment deb yuritiladi. A teng 10 bo'lsa, 10 ning qiymatini birga orttiradi. Buni oldin bajariluvchi va keyin bajariluvchi holatlari bor. F9 ni bossam, hozir natija faqatgina 10 chiqadi. Keyinda kelsa, o'zgaruvchining qiymatini birga orttiradi. Qachon? Oldin a ning qiymatini chiqarib yuborib turib, keyin uni mana bu yerdan keyin qiymatini birga orttirib qo'yadi. Men yana bitta cout deb yozamanda a ni o'zini yozaytirgan bo'lsam, endi 10 11 bo'lib chiqadi. 10 11. Sababi mana bu oldin a ni qiymatini bajaratda keyin mana. Bu qachon? Keyin bajariluvchisi biror ifodadan keyin va agarda ifoda bo'lmasa, nuqtali virguldan keyin qiymatini bittaga ortiradi. Buni a plus plus yozsam, uni qiymati bitta ortadi. Endi buni plus plus a ko'rinishi mavjud. Buni ishlatayotgan bo'lsam, 11 11 chiqadi. Bunda endi birinchi bajarilib turib, keyin qiymat nimaga ortadi? 1 ga ortadi. Minus minus o'zgaruvchining qiymatini 1 ga kamaytiradi. Ikkita 9 chiqyapti, bitta 99 bo'lsa. Ha, bitta oraga bitta bo'sh joy qo'yib qo'yay mana. 9 9 natija nima qilyapti? Chiqyapti. Buni ham oldin bajariluvchi va keyin bajariluvchi holatlari mavjud. Birinchi 10 chiqyapti mana. 10 ni chiqarib yuboryapti-da. Mo nuqtali virguldan keyin uni qiymati nimaga ortib qolyapti? 1 ga ortib qolyapti. Bu 1 ga orttirish va 1 ga kamaytirish. Endi buni biz mos ravishda masalan 0.2 ga orttirishimiz mumkin yoki 10 ga orttirishimiz mumkin, 20 ga orttirishimiz mumkin. Buni qatorda o'chirib olaydi. Qarang. A teng bo'lsin, a plus 20 deytirgan bo'lsam,
ani qiymati 20 ga ortadi. 30 natija chiqadi bizga. A teng A plus 20 alsan, uning qiymatini 20 ga orttirib beradi. Endi bu double tipida bo'lsa, double tipida bo'lsa, A plus plus ishlamaydi. A plus plus faqatgina butun son uchun ishlaydi. Int, short, long, unsignedlar uchun ishlaydi xolos. Double tipida bo'lsa, A teng A plus masalan 5.6 ga orttirib bergin deb yozaytirgan bo'lsam, A'ning qiymatini 5.6 ga orttirib beradi. 15.6 qilib turib, uni ko'rinishini nima qilib beryapti? Chiqarib beryapti. Endi buni qartirilgan ko'rinishi bor. A plus teng 5.6 desangiz, A'ning qiymatini 5.6 ga orttirib beradi. Haligi A plus plus 1 ga orttirardi-ku. A plus teng 5.6 desak, uning qiymatini 5.6 ga nima qilib beradi? Orttirib berishligi mumkin bo'laveradi. Buni minus teng holati bor. Minus teng deb yozsam, 5.6 ga kamaytirib beradi. Ko'paytirish tengi bor. Ko'paytirish teng degani shuni 10 ni 5.6 ga ko'paytirib chiqarib beradi buni. 56 qilib. Bo'lish teng nima? Increment decrement, ya'ni 1 ga orttirish, 1 ga kamaytirish. Faqat plus plus, minus minus bor xolos. Ko'paytirish, ko'paytirish yo'q. Lekin ko'paytirish teng, bo'lish teng va foiz teng amallari birgalikda ular bilan nima qilaverar ekan? Ish faoliyatida bo'laveradi va buni ishlashligingiz mumkin bo'laveradi. Mana bu misolga kelay, qarang. Grafik berilyapti. Grafik berilyapti. E'tibor qarating. Grafikda bu tomonimiz x kvadratga teng ekan. Mo tomonimiz 1 tasim x kvadratga teng ekan. Bu yerda son beryapti, qarang. Bu yerda 2 berib qo'yapti, bu yerda minus berib. Sonlar o'qi desak, o'rtada 0 tursa, bu tomon qanaqa tomon? Musbat tomon. Narigi tomonimiz esa, mo tomonimiz esa qanaqa tomon? Manfiy tomon. Demak, x im 0 dan katta bo'lsa, x kvadratni hisoblab berish kerak ekan bizga. Ha, x im 0 dan kichkina bo'lsa, 1 tasim x kvadratni hisoblash kerak ekan. Tushundilaymi hozir grafik ko'rinishini qarang-da. Va bu tomonga o'zi bilan funksiyani yozib qo'yapti. Mana y qiymati teng x kvadrat deyapti. Mana. Ha, mana 2 ga teng bo'lganda y imiz 4 deyapti. Minus 1 ga teng bo'lganda nima bo'lyapti? Keyin kamayib ketadi. Bu degan mo y ga son yozmadimi? Demak x musbat tomon, mo tomon manfiy tomon. Manfiy tomonda 1 taqsim x kvadrat hisoblash kerak ekan. Musbat tomonda, ya'ni x im 0 dan katta bo'lsa, x kvadratni hisoblab berish kerak ekan, y im 0 dan katta bo'lsa, y kvadratni hisoblab berish kerak ekan. Eng chalg'ituvchi misol, misolni berishini o'qing. A haqiqiy son berilgan, quyidagi rasmdagi tasvirlangan yx funksiya uchun y a ni hisoblang deyapti-da. Meta yx, mana yx funksiya, y teng x kvadrat ekan, bu tomon 1 - x kvadrat ekan. Chalg'ituvchi misol xolos bu. Chalg'ituvchi misol. Demak, a ga qiymat berishimiz kerak ekan, y a ni hisoblashimiz kerak. Int tipida a ni e'lon qilyapman. A ni e'lon qilyapman. Va unga nima qilishim kerak? Qiymat berishim kerak. Qiymat berganimdan keyin shart beraman. If agar a im 0 dan katta bo'lsa, 0 dan katta bo'lsa, y teng bo'lish kerak ekan nimaga? A ko'paygan a'ga. Bitta chalg'ituvchi xolos, x a ko'paygan a'ga. Aks holdachi? 1 taqsim a kvadratga. Bu yerda a im qanaqa son? Butun son. Ha, qarang. Y im teng bo'lsin 1 bo'lingan a ko'paygan a deyman. Qanaqa xato bor hozir dasturda? Hozir 1 taqsimdan butun son bo'lib ketdi. Mana hozir 0 ga qaytadigan son. To'xtang, mana buni yozmay turing, mana a deb yozib qo'ya. Qanaqa xato bor bu yerda? Bu hozir butun son bo'lmay qoladi-da. Yo'q, a deb yozib qo'ydim mana. Mana shu dasturda ichida qanaqa xato bor buni? C out ekranga chiqarib ber, y ni deyman. Qanaqa xato bor? Ana, ishda oxirda nima qo'yib? Y ni qo'yib.
Y'ga o'zgaruvchini kiritmadik-ku bolalar. Double tipida, double tipida y degan o'zgaruvchi yo'q-ku menda. Mana eng katta xatoimiz. E'tibor qaratinglar, u if'da mana qavsni qo'ymaganimiz bu xatolik emas, bitta ifoda. Else'da bu qavsni qo'ymaganimiz ikkinchi ifoda. Buni qo'ymasangiz ham ishlaveradi, chunki bir dona ifoda kelyapti. Bir nuqta bo'lingan a ko'paygan a deb qo'ysam, endi y'ga qiymatni nima qilib beraveradi? O'zlashtirib beraveradi. Ya'ni a ning butun son, ha? Birni nima qilishi mumkin? Ko'rinishi mumkin. Endi bu yerda aytyapti, a haqiqiy son berilgan, deyapti. Shuning uchun a ni ham nima qo'yishim kerak? Haqiqiy qilib qo'yishim kerak. Double y a deb berayotgan bo'lsam, endi men bir nuqtani qo'ymasam ham ishlaveradi. 1 bo'lingan a ko'paygan a qilib uni ishlashligim mumkin. Demak, 2 kiritsam 4 chiqadi. F9 xo'sh, minus 2 kiritsam 1 qiymat chiqib qoladi. Xato-yu? Ha? Manfi son kiritsam minus 2 kiritsam 1 qiymat chiqib qolyapti-yu. Nomni o'yda qavs qo'yish kerak-da. Bir taqsim qavs, a ko'paytirib. Birda a deb bo'lyapti, a ko'paytirib qo'yamiz. Qavs qolyapti. Chunki bo'lish amali ko'paytirishdan ko'ra kuchli o'rinda turadi dasturlashda. Ya'ni C++ da. O'shaning hisobiga birinchi uni nima qilib turib, keyin ko'paytirib qo'yadi. Mana endi nima chiqyapti? 0.25. Har doim bo'lish amali birinchi bajarilib ketadi. Agar po deb yozganimizda birinchi ko'paytirish darajasini hisoblab turib, keyin uni bo'lib berishligi mumkin edi. Mana shunday qilib turib, qiymatini chiqarib olishligimiz mumkin. Ana endi birinchi uchtaligini ishlaylik, ha? Uchinchisini ishlaymiz. Yin to'rttaligini ishlaymiz. Ikkitaligini yozilishini bilib oldingiz, ha? Yo ikkitaligini ham yozib beraymi? Bo'pti. Birinchi uchtaligini ishlaymiz, keyin to'rttaligini ishlab ketamiz. Demak, uchinchisini ishlanish jarayoniga to'xtalib o'tamiz. Birinchi bu yerdagi o'zgaruvchilarni sanab olishimiz kerak. Demak, x degan o'zgaruvchi bor ekan va nima bor ekan? Y degan o'zgaruvchilarimiz bor ekan. Bu yerda sinus qatnashyapti. Demak, haqiqiy sondan nima qilsak bo'laveradi? Foydalansak bo'laveradi. Y va x degan double tipidagi o'zgaruvchilarni e'lon qilib oldim. E'lon qilib olganimdan keyin endi bu yerda biz x ga qiymat kiritamiz va x shartini tekshirganimizda y bu quyidagi ifodalarga nima qilish kerak ekan? Teng bo'lishligi kerak ekan. Sin x ga qiymat kirityapman. Endi birinchi shartni yozaman. Birinchi shartni o'ziga qarayman, ya'ni birinchi qatorga qolganini yo'q deb tasavvur qilasizlar. If shart beraman. X katta bo'lsa 10 dan nima? Demak, qavsini ochyapman. Y ga nimaga teng bo'lish kerak ekan? Y teng 5 ko'paygan x kvadratga plus 12 ko'paygan x ga nuqtali yergul. Bitta ifoda bo'lsa, bu qavsni qo'ymasak ham bo'laveradi. Men birinchisiga qo'yib qo'ydim. Endi ikkinchi shart yozaman. 5 kichik yoki teng x kichik yoki teng 10 ekan. Xuddi haligi shart yozishimdan foydalanaman. If agar birinchi x ni yozyapman. X katta yoki teng bo'lsa 5 dan va x im kichik yoki teng 10 bo'lsa, mana yozmasak ham bo'laveradi. Y im teng bo'lish kerak ekan 3 ko'paygan x kvadratga minus 2x ga. Minus 2 ko'paygan x ga deb yozib qo'ysam ham bo'laveradi. Ya'ni bir dona ifoda bo'lsa, qo'ysangiz ham bo'laveradi, i qo'ymasangiz ham nima qilaveradi? Bo'laveradi. 3 ta shart bo'lsa, 3 ta shartni yozib qo'ysangiz ham dastur to'g'ri natija chiqaraveradi. X kichik 5 bo'lsa, hozir boshqa narsa yozib oldim. X kichik 5 bo'lsa, y im nimaga teng ekan? Y im teng 3 ko'paygan sinus x ga
Bu nima degan? Daraja degan. Demak, pol deb turib, qavs ochaman. X ko'paygan sinus x virgul nimaga? 2 ga deb turib, nimani yozib qo'yishim mumkin va plus 4 deb turib nuqtali yo'lga qo'yishim mumkin. Endi qarang. Birinchi shart beryapti, x 10 dan katta deyapti. İkinci şart beryapmiz, x kichik yoki teng 5, kichik yoki teng 10 deyapmiz. Ha? Üçüncü şartta ham yana if bilan, ya'ni dasturun to'g'ri ishlashligi uchun if deb turib shart berib qo'yishim mumkin. Endi buni quyidagicha yozishim mumkin. Ya'ni birinchi if uchun else deymanda, qavsini ochaman. Va bu qavs dasturning oxirida yopiladi, mana bu yerda yopiladi. Mana birinchi if uchun else deb yozaman. Endi mana bu yerga ikkinchi if uchun else deb yozib qo'ysangiz ham dasturingiz to'g'ri ishlaveradi. Ya'ni bir xil natija beraveradi. Uchtalik bo'lsa, nechta if, har bir ifdan keyin else ochib ketishingiz kerak. Faqatgina keyingilari shuni ichida bo'lishi kerak. Haligi else deb turib, bitta yozib qo'ymasligingiz kerak-da. Yoki bo'lmasa ko'pchilik nima qiladi? Mana else o'chiradi-da, ikkinchisida shart yozyapman-ku, deydi-da. Mana if deb turib buni yozyapti-da, if else deb yozib qo'yadi. Mana else mana if uchun tegishli bo'lib qoladi-da. Mana uchun tegishli bo'lib qoladi. Endi mana shart bajarildi degani, mana bajarilmadi degani-ku. Tushunalingmi? Mana bajarilsa, bu bajarilmadi degani, shuning uchun mana buni qiymatini ham hisoblab qo'yadi dastur. Buni men sizga quyidagicha tushuntirib beraman, qarang. Bu ifodani o'rniga men siyavut deymanda, qarang. Bajarildi degan yozuv yozaman. Bajarildi degan yozuv yozaman. Ishlasa-da endi buni. Ikkinchisi siyavut deymanda, qo'shtirnoq ichida bajarildi deyman mana. Bajarildi degan yozuv yozaman va uchinchisiga ham xuddi shunday bajarildi degan yozuv yozib qo'yaman. Endi qarang. F9 tugmasini bosyapman. X ga son kiritayapman. 5. 5 yozsam, bitta bajarildi chiqyapti. Chunki mana bu oraliqda 5im. Ha? Bu oraliqqa tushadi-da 5im, mana bu bajarildi degan yozuv chiqarib beradi. Endi 10 dan katta son kiritaman, qarang. F9 10 dan katta son, 11. Kiritsam, nechta bajarildi chiqyapti? 2 ta bajarildi chiqyapti. Sababi bizda o'zi bittasi bajarilish kerak. Bu yerda 2 ta bajarildi deb qolyapti. Sababi mana bu shart bajariladi va bu shart bajarilgandan keyin bajarildi degan yozuv chiqadi. Bajarildidan keyin mana bu shartni tekshiradi dastur. Bu shartni tekshiradi-da shart bajarilmaganligi uchun nima ishlab ketadi? Mana else ishlab ketadi. Shuning uchun uchtalik bo'lganda mana bu yerga mana else qo'yib turib, qavsini ochib, bu qavsni oxirida mana bu yerda yopib qo'ysam, endi ishlataman mana. Fen F9, mana 45 kiritsam ham bitta yozuv chiqaveradi. F9 11 kiritsam ham bitta yozuv chiqadi. Mana bu holatimiz to'g'ri bo'ladi. Bitta else'dan nima qilishimiz kerak? Bu uchtalik xolos. Bu to'rttalik, beshtalik, yettitalik, sakkiztaliklarda kim bo'lib ketadi bizda? Xatolar yuzaga kelib ketadi. Shuning uchun yoki uchchalasi uchun to'g'ri bajarishligingiz uchun uchchalasi uchun shart yozib qo'ying yoki har bitta f'dan keyin else yozib keting. Shunda birinchisi ishlaydi, xolos. Demak, nega shart yozib qo'ysak, nima bo'lar ekan? To'g'ri bo'lar ekan yoki else deb qo'ysak, to'g'ri bo'ladi. Natijani print f'da chiqaramiz, haqiqiy son print f deyman. Demak, qo'shtirnoq qo'yaman. Y teng degan yozuv va foiz belgisi qanaqa tipda? Float tipida, ikki xona aniqlikda, virgul y qiymatini chiqarib ber. S T D I O nuqta H deb turib, men F9 qiymatini chiqaramiz. X ga qiymat bersam, y qiymatini nima qilib beraveradi? Chiqarib beraveradi. Bu 3ta likni, ha? 3ta likni ishlanishi. Endi 4talikni ishlaymiz. 4talikni ishlashdan oldin men buni bo'laklarga ajratib olaman. Shart operatorida bo'laklarga ajratib olaman. Ya'ni birinchi 2taligini ishlaymiz.
Mana shartga e'tibor qaratmaymiz, qarang. Uni paintga tashlayman. Paintga tashlaymanda. Control va print screen ishlamadi shekilli. Juda xarob bo'lib ketdi. Ko'rinyaptimi sal bizga? Ko'rinyapti. O'chirib tashlayman mana. Mana bu yog'ini o'chirib tashlaymanda faqat ikkitaligi qolsin deyman mana. Faqat ikkitaligi qoldi. Mana shunday holatda tasavvur qiling. Ya'ni shart yo'q. Birinchi ikkitaligini ishlab olamiz, y teng bo'lsin. Demak, x ga qiymat berishimiz kerak. Y qiymatini nima qilishimiz kerak ekan? Topishligimiz kerak ekan. O'zgaruvchilar sonini sanaymiz. Nechta o'zgaruvchi bor? Y bor, z degan o'zgaruvchi bor va mana bu yerda t turibdi. Pastiga keyin qaraymiz. Ha? Xo'p, double tipida y degan o'zgaruvchi bor ekan, x degan o'zgaruvchi bor ekan, z degan o'zgaruvchi bor ekan va t degan o'zgaruvchi bor ekan. Bu yerda x ga, z ga, t ga qiymat bersak, y qiymatimizga nima qiladi? Chiqadi. Sin x qiymatini kiritamiz. Xo'sh, z qiymatini kiritamiz va t ni qiymatini kiritamiz. Sizlarda x teng degan yozuv chiqish kerak. Keyin x ga qiymat yozasizlar. Ha? Z teng degan yozuv chiqish kerak. Uni qiymatini yozasizlar. Keyin t teng degan yozuv chiqarib, keyin qiymatini yozasizlar. Bajarayotganlar. Men hozir tezlashtirib bajarib ketyapman. Ana endi bularning qiymatini kiritib bo'lgandan keyin shart beraman. Shartimiz, demak, x nima ekan? 4. Katta ekan, 4 dan katta bo'lsa y'im teng nimaga? Z ko'paygan x kvadratga plus 9 ko'paygan x kub plus 4x 4 ko'paygan x ga. Aks holda else y nimaga teng ekan? Z ko'paygan x ga plus 6 darajasida po 6 virgul x ekan va minus 3 darajasida t ekan. Minus yana bitta po 3 darajasida t ekan. 3 virgul t turib uni nima qo'yish mumkin? Yozib qo'yish mumkin. Else deb yozsangiz ham bo'laveradi. O'rniga if deb turib to'g'ri ishlashlik uchun shartni ham nima qo'ysak bo'laveradi. Yozib qo'ysak bo'laveradi. See out ekranga chiqarib ber nimaning qiymatini? Y qiymatini. Printfda chiqarasizlar natijani. F9, demak 3 ta son bersam 2 4 5 kiritsam minus 199 qilib bizga qiymatni nima qilib beryapti? Chiqarib beryapti. Bu ikkitaligi edi. Else deb yozdik-ku. Mana qarang. X katta 4, x kichik yoki teng 4. Ha? Bitta sonlar o'qib bo'lsa 4 bo'lsa x 4 dan katta holati va bu tomonini aytyapti-da bizga. A bu tomoniga else deb yozib qo'ysak bo'laveradi-da. Yana if deb turib, bunda yozib qo'ysangiz ham bo'laveradi. If deb turib, x kichik yoki teng 4 deb yozib qo'ysangiz ham bo'laveradi. Shuncha narsani yozgandan ko'ra o'rniga else deb yozib qo'ysangiz, shu ifni else bo'ladi-da. Endi to'liq holatga o'tamiz. Endi to'rttala holatiga o'tamiz. Bu holatda aytyapti. Z katta yoki teng 6 bo'lsa, mana bu sistema bajarilsin deyapti. Z 6 dan kichik bo'lsa, bu sistema bajarilsin deyapti. Men birinchi yozgan sistemamni Ctrl X qilib olib oldim. Qolgan o'zgaruvchilar qarayotgan bo'lsak, bu yerda qaysi o'zgaruvchi qo'shilib qolyapti? Bitta D degan o'zgaruvchi qo'shilib qolyapti. D degan o'zgaruvchini qo'shamanda va unga qiymatini nima qo'yaman? Berib qo'yaman. Xo'sh, mana ularni sal metroqqa sursam, buni ko'rinadi. Endi birinchi shart bu tomonda qaysi bo'lsa, o'ng tomondan qaragan. O'sha yoziladi. If yozyapman. Z katta yoki teng 6 bo'lsa, ha? Qavsini ochyapman. Z 6 dan katta bo'lsa, birinchi ifoda bajarilish kerak ekan. Biz birinchi ifodani nima qo'ydik? Yozib qo'ydik, ichiga yozyapman mana. Ha, mana qavs ochib turib, ichiga yozyapman, ha? Mananda bir dona bo'lgan uchun qavs ochmadi. Ha, bunda z katta yoki teng 6 da ko'p bo'lganligi uchun nima qo'ydim?
Alsa aç bu. İkinci şartım ne mi? Z. Z küçük yok iten 6 mi? Bunu kavusadan çıkayım ben. Çıkkanımdan kim? Else tabi o zaman. Else tabi o zaman. Kavusunu açayım ben. Kavusunu açayım ben. Şimdi içine şart veremem. X küçük iken 4'den ne demek? If X'im küçük olsa 4'den ne mi becerir gerek? X katta o kadar. Y'im teng bo'lish kerak. Z ko'paygan x ga minus 7 x ga plus z ga plus z ga nuqtali belgi qo'ydim. Else chunki aks holda x katta yoki teng 4 bo'ladi. Else deb turib y'im teng z ikkinchi darajasi ekan. Po z virgul x plus dx kvadrat plus d ko'paygan x kvadrat plus z de x'inci derecesi. Pol. İyi. Pol nemeye çıkmadı? Pol z de x'inci derecesi. İki köpeytir koysa gen bol olarak ne mette? Muhtal ver gördük durup. Mette iki köpeygen koysa. Şöyle orada. Çünkü z de x'i iki deyken. İki köpeygen de bazı koysan. Şöyle orada. Ve else kavuzdan çıkıp durup kim men nima qilishim kerak? Natijani chiqarishligim kerak. Print f demak qo'shtirnoqni ichida foiz belgisi nuqta 2 f deb turib virgul qo'yib turib y'ni nima qilishim kerak? Chiqarishim kerak. Y'ni qiymat chiqishdan oldin y' teng degan yozib qo'ymoqchi bo'lsam, qayerga nima deb yozaman? Foiz belgisidan oldin y teng degan yozuvni nima qilib qo'yishim kerak? Yozib qo'yishim kerak bo'ladi. FNF 9 bosh 1 2 3 4 5 tarafga kiritishim kerakmi? Y qiymati chiqadi. Ya'ni shartga mos ravishda u qiymatni bizga nima qilib berishi mumkin? Namoyon qilib, chop qilib berishligi mumkin bo'ladi. Shart operatori bilan mana shunday qilib turib ishlashlaring mumkin.